davom etamiz. Saudiya Arabistoni G'azodagi vaziyatni o'nglash bo'yicha tashabbus bilan chiqdi. Yevropa parlamenti havo ifloslanishiga oid yangi standartlarni qabul qildi. Sun'iy intellektga sarmoya va ikki hissa daromad olish tajribasi Google va Microsoft kompaniyalari misolida. Global mediyadagi shu kabi xabarlar sharhiga navbat beramiz. Saudiya Arabistoni kelasi hafta Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya va Arab mamlakatlarining yuqori mulozimlari bilan G'azo sektori masalasida muzokara olib boradi deb xabar bermoqda Bloomberg. Manbaning yozishicha, dushanba kuni Ariyot o'tkazilishi reja qilingan uchrashuvda AQSh davlat kotibi Antoni Blinken, Buyuk Britaniya tashqi ishlar vaziri David Cameron va Yevropa ittifoqi, Iordaniya, Misr, Qatar hamda Falastin ma'muriyatining rasmiylari ishtirok etishi kutilmoqda. Muzokaralarda Hamas, shuningdek, Saudiya Arabistoni bilan diplomatik aloqasi bo'lmagan Isroil tomoni qatnashmaydi. Jahon iqtisodiy forumi doirasida o'tkaziladigan uchrashuvdan aniq natija kutish mushkul, deydi tahlilchilar. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yaqin Sharqdagi falastinlik qochqinlar uchun yordam va jamoat ishlari agentligi G'azoda och va suvsiz qolgan falastinliklar orasida yuqumli kasalliklar tarqalishi xavfi ortib borayotganiga e'tibor qaratgan. Isroil hujumlaridan qochgan 1,5 million kishi Rafaq shahridagi vaqtinchalik boshpanalarda kun kechirmoqda, ammo bu hududlarda chiqindilar to'planib qolgani sabab epidemiya tarqalishi ehtimoli yuqori. Diareya va gepatit A kasalliklari yuqishi xavotirli tarzda o'sib bormoqda, deyiladi bayonotda. Isroil hujumlariga qarshi kurashayotgan falastinliklar gumanitar yordam yetarli darajada bo'lmagani sabab kundan kunga chuqurlashib borayotgan ochlikdan azob chekyapti. Birlashgan Millatlar Tashkiloti anklav aholisining 2.2 million kishisi ocharchilik xavfi ostida ekani haqida ogohlantirgan. Havo ifloslanishidan har yili aholisi orasida 300 ming erta o'lim qayd etilayotgan Yevropa vaziyatni o'nglashga urinmoqda. Yevroparlament bu borada Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalariga yaqin bo'lgan yangi standartlarni qabul qildi. Reuters xabariga ko'ra, hujjatda atmosfera musaffoligini ta'minlash bo'yicha 2030 yilgacha bajarilishi shart bo'lgan qat'iy va qonuniy majburiyatlar, cheklovlar aks etgan. Agar standartlar buzilsa, havo ifloslanishidan zarar ko'rganlar sudga murojaat qilishi va salomatligiga yetkazilgan zarar uchun kompensatsiya olishi mumkin bo'ladi. Yevroittifoq bunday choralar orqali 10 yil ichida erta o'lim ko'rsatkichlarini 70%ga kamaytirishga umid qilyapti. Hujjatni 381 kishi yoqlab ovoz bergan, 225 nafari qarshi, 17 nafari esa betaraf bo'lgan. Darvoqa qonun kuchga kirishi uchun Yevroittifoq davlatlarining roziligi talab etiladi. Google, Alphabet va Microsoft sun'iy intellektga katta sarmoya kiritish ortidan kompaniyalari daromadlari ikki hissa ortganini ma'lum qildi. Birja savdolarida texnogigantlarga tegishli aksiyalar narxi mos ravishda 11 va 4% oshgan. Alphabetning so'nggi 3 oydagi sof foydasi 23.7 milliard dollarni tashkil etdi. Bu 57% o'sish degani. Silikon vodiysi peshqadami har bir aksiyadan 20 sent miqdorda dividend olgan. Google rahbari Sundar Pichai bunday o'sishni suratdagi yozuvlarni matnga aylantira oladigan Gemini sun'iy intellekt modeli joriy etilganining samarasi, deya izohlamoqda. Microsoft esa ushbu chorakda 20% ko'p, ya'ni 21.93 milliard dollar miqdorida foyda ko'rgan.